Assalomu alaykum do'stlar, Gamecon Life kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan biz Ark Survival World o'yinida oxirgi, ya'ni Dragon Boss bilan urushamiz. Mana qizil abiliksiyaga ekanmiz. Bir kişilik karta bo'lganligi uchun har bir abiliksda har xil bosslar bo'ladi. Xullas, hozir dragon bilan urushgan har doimgidek bizga yordam beradigan rexlar, mana ko'rib turganingizdek, mana terib olganmiz. Boshlaydigan bo'lsak, mana Dragon Gamma, Dragon Beta, Dragon Alpha, eng kuchlisi, o'rtasi, eng osoni. Xullas, eng bizlardan kuchlisidan boshlab qo'ya olamiz bir yo'la. Xullas, buning uchun bizga bunga e'tibor beramiz. GPS qo'yib qo'yganman. Xullas, Artifact of Strong, kuchlilar artefakti, Sky Lord, Cunning va immune artefaktlar kerak bo'ladi. 15 ta allazavrni o'ldirganda ichidan uni miyasi chiqadi. O'sha bu Rexni oyoq qo'li undan 10 ta kerak bo'ladi. Xullas, gigantazavrni yuragi 2 ta. Bu Uteramsni o'pkasi bundan 10 ta kerak bo'ladi. Bu qandaydir suv jonzoti. Nomini bilmayman. Xullas, o'shinni mana shunaqasidan 10 ta. Keyin Basilazavrni xullas shunaqa bir bor o'ldirganda bu ham Basilazavrni ichidan chiqadi. Shunaqa narsasi kerak bo'ladi. Xullas, bo'lmasam jangni boshlaymiz. Xullas, nechta hayvon? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkiz, to'qqiz, o'n, o'n bir, o'n ikki, o'n uch, o'n to'rt, o'n besh, o'n olti, o'n yetti, o'n sakkiz. Xullas, 18 ta hayvon bilan kiryapmiz ekan. Bo'laveradi, 20 tagacha mumkin. Bo'lmasam boshladik. Hozir dragon nimasiga kiramiz. Juda ham issiq, lavali joyda joylashgan bu bossimiz. Biz hozir ko'rasizlar. Mana boss ana uchib yuribdi. Xullas, buni urushimizlik bu dragon bilan urushish uchun u dragon qo'nishligi kerak. Ana uje qo'ndi, uje Rexlar uje unga yopishishni boshladi. Uje jang ketyapti.
bitta reksimiz öldü. Reçkisi yok hala bir de 17 tane hayvan var. Uje... Uje tamam. Bosni yengdik. Söngü Bosniyam. Üçüncü Bosniyam. Bitti reks kurban kıldık hala. Reçkisi yok. Görəmiz, bayraq alındı, dragon da baş alındı, xullas elementlər oldu. Amma yox joyda. İndi dostlar, qaytamız. 21 saniyədən keyin yana ortaya qaytamız. Dragon boss. Bugəcə ətrafını göstərib ötəmən, mənə dragondu. Yaşaydıgan joyu. O vulkanlar. Hatta şu joy dragon. Uşadıgan joy. Boss. Mana qaytdik. Xullas. Tektorekslarimizdan ozgincha qon chiqib qolgan. Hech qisi yo'q. Yok. Mana dostlar, hamma nimalarimizni olib olgan, o'zi urushib bo'ldik. Mana tek naqalar aslahalar ham ochildi mana deyarli hammasi ko'rganingizdek bo'ldi. Mana do'stlar, bu kartani ham deyarli yakunlab qoldik. Keyingi kartaga ham shu yaqin tez oralarda o'tamiz. Bu Ragnarok kartasi bo'ladi. Bu island kartada deyarli uchala bossni ham yengib bo'ldik. Endi bir nechta qiladigan ishlar qolgan xolos. Yana keyin yangi kartada yangi sarguzashtlarimizni boshlaymiz. Unday bo'lsa, bugungi videoni shu yerda to'xtatamiz va kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.